sizlarga bugun ilhomlantiruvchi matolarimni ko'rsataman. Tuyaqushlarning tuylaridan bir katta palto yaratdim. Biz o'qitamiz, siz o'sasiz degan bizning mottomiz bor. Birinchi ishlarim bu mehmonxonalarni kiyimlar ustida ijod qilishni boshladim. Har birta dizayn yaratganda bir-bir mana planetamizni aylanib chiqinglar. Yosh qizlar krossovka kiyib, ustiga sport kiyimda kiyib chiqishi mumkin. Made in Uzbekistan brendini yanada yuksaklarga olib chiqish maqsadimiz. Matoni qanaqa turda ko'rish kerak degan maqsadda stilizatsiya bilan shug'ullanamiz. O'sha plastik butilkalar masalan matoga aylantirildi. Asosiy mani bozorim bu Yevropa, Germaniya. O'rtoqla kelinglar, yangilik bilan boshqa biz tariximizni yarataylik. Moliyaviy tomondan baquvvat bo'lsa, albatta dunyo miqyosiga chiqishi osonroq bo'ladi. Turizm sohasidagi zamonaviy va qiziqarli kasblar haqida ko'proq bilishni istaysizmi? Lekin savol berishga biroz tortinyapsizmi? Unda biz barcha savollarni siz uchun o'z ishining ustalariga beramiz va ular o'z kasbkorlarining kirchikirlarigacha siz bilan bo'lishadilar. Siz profiga 10 ta savol ko'rsatuvini tomosha Assalomu alaykum. Men Yoqut Shmit, xalqaro toifadagi eko dizayner. Bugun siz Eko dizayn nima degani? Bugungi kunda ekologiyaga umuman butun dunyo o'zini nazarini masalan qaratdi. Biz bu bilan mana 10 yildan beri shug'ullanamiz. Eko dizayn deganda nima bu? Ya'ni dunyodagi masalan o'rnimiz, umuman hayotni, kelajakni saqlab qolish, ekologiyamizni avaylab asrash. Dizayner sifatida hech bo'lmaganda biz ham hissamizni qo'shishimiz kerak degan maqsadda biz mana 10 yil bo'ldi, o'sha plastik butilkalar masalan matoga aylantirildi. Matoga aylantirilib, men masalan o'zimni kolleksiyalarimda buni ishlatdim. Mana O'zbekistonda bizda ajoyib matolar chiqadi. İpek matolarımız ve ipek matolarımızda ham çıkındılar var. Lekin o çıkındılar çıkındı diyemiyoruz. Çünkü bunların her bittesi bir özünü yolunu tapıp özünü ikinci hayatını yaşaydı. Mesela ben bu dizaynımda pırlalarımızı içindeki olingan kurtlar, mesela balıklarga, tovuklarga yem bo'lgan bo'lsa, ben bulardan qoldiqlaridan özüm boshqa bir yana yangilik yaratdim. Hozir o'quvchilarimga ham shularni biz o'rgatib tavsiya qilyapmiz, chunki biz sayyoramizni asrashimiz kerak. Bizda nima bor? Paxta bor, bizda ipek bor. Endi bu ipek paxtalarni biz oddiy doimgi adras nima qilib mato qilyapmiz, lekin bular bilan biz qolib ketishimiz mumkin, to'g'rimi? Mana yillar bir xil matoda ketyapmiz. Sizlarni qo'llaringda yangilik yaratish. Yangilik yaratish uchun mana sizlarga bugun ilhomlantiruvchi matolarimni ko'rsataman.
bu matolar dünya podiumlariga chiqdi. Matolarimiz bular eksklyuziv. Bu ishlar meravoy brendlar uchun chiqariladi. Eksklyuziv bo'lgani uchun bularni masalan rasmga olishga ruxsat bera olmayman. Usur. Lekin hammalaring buni ushab ko'rasizlar, o'rganasizlar. Bo'lyapti mı? O'xshadi mı? Hı. O'lchash kerak mana bu yerda. Vot. 3 santimetr. Aha. Hammasi bir xilda 3 santimetrdan bo'lish kerak. Sanda chiqdi. Tugma joyini to'g'irlash kerak. O'zbek ipak sanoat uyushmasi qoshida mana shunaqa o'zimizni yoshlarga, yosh dizaynerlarga, o'zini qanaqadir bir brendini yaratmoqchi bo'lgan qizlarimizga mana shu yerda biz kerakli bo'lgan ta'limlardan beramiz, master-klasslar o'tkazamiz. Bu yerda yozib qo'yganimizdek, biz o'qitamiz, siz o'sasiz degan bizning mottomiz bor. Ya'ni shiorimiz. Markazingiz yosh dizaynerlarga qanday imkoniyatlar eshigini ochib beryapti? Hozir ko'rib turganingizdek, bu qizlarim o'zi boshqa institutlarda o'qishadi. Masalan, bu qizlarim mana İtalya'ya oborib keldim. Bular hozir o'zlari magistraturaga tayyorlayapmiz. Institut Marangoni tanlagan, lekin hozir endi uniga portfolio yaratamiz. Portfoliosi agar muvaffaqiyatli o'tsa, Italiyaning eng bir yuksak bir universitetini magistranti bo'ladi. O'zlari hozir Kamoliddin Bekzod institutini bitiradi. Boshqa qizim Singapur institutida moda bo'yicha o'qiydi. Sustainable fashion to'g'risida, bu ya'ni modada qayta ishlash degan mavzuda bir kurs ishi olib boryapti. Bu qizim ham uni ustida hozir birgalikda ishlayapmiz. Bunaqa studentlarimdan juda ham ko'p. Namoyishingizni eslay olasizmi? Mana birinchi defilem Ukraina moda haftaligida bo'lgan 2005-yilda. Birinchi namoyishim mana o'zbek ipagiga atalgan birinchi defilem Buyuk ipak yo'li degan mavzuda defilega chiqdim va butun Ukrainani eng taniqli dizaynerlarni o'rtasida bir o'zbek dizayner sifatida namoyish qildim. O'zbek matolari xorijliklarni biroz zeriktirib qo'ymadimi? Boshqa o'lkani dizaynerlari, o'zimizni dizaynerlar hamma o'zbek adresi, o'zbek matosi ustida ish olib boryapti. Lekin buni qaytarib ko'rsatsak, haqiqatan insonni joniga tegishi mumkin. Shu maqsadda biz masalan bu matolarni yangi dizayni, yangi motivlari bor, shularni ustida ishlashni nima amalga oshiramiz. Ya'ni bu degani ranglarda qanaqadir kamaytirish bor yoki mana monoton ranglarga o'tish bor. Shuni ustida ishlaymiz yoki u ranglarda masalan o'sha motivni deylik yangi innovatsionni qanaqadir yangilikka olib borish. O'sha taraflarga biz hozir aksent beryapmiz. Taklif qilgan yechimlarimdan biri masalan tennis o'ynaydigan qizchalar uchun sport stilida qilingan mana bu masalan bir namunam. Ya'ni bu matoda to'g'risini aytsam, to'qilish jarayonida dog'lar bo'ldi. U dog'larni yashirish uchun masalan deylik mat holatdagi bir payetkalardan foydalanib, ya'ni ko'p yaltiramasin chunki bu kech qorin kiyadigan kiyim emas. Yosh qizlar krossovka kiyib, ustiga sport kiyimda kiyib chiqishi mumkin va buni o'ziga xos cho'ntaklari ham qilingan. Masalan, telefon solishi mumkin. Shunaqa bir obrazlar yaratilgan. Masalan, bu ham uni boshqa bir turi, bu ham tennis o'ynaydigan qizlar uchun, ya'ni qanaqadir boshqa bir zamoklar qo'yilgan, masalan,
Şuna qa yangiliklar qildik bir yosh qizchalar uchun. Qaysi mashhur xorij dizaynerlar bilan birgalikda ishlagansiz? Cape Town shahrida ham bir qator ajoyib va dunyoga mashhur dizaynerlar bor. Shu dizaynerlar bilan birinchi yili ularga intern sifatida birgalikda ularning kolleksiyalari ustida ishladim. Va Gavin Radja degan taniqli bir Janubiy Afrika dizayneri Fransiyadagi Paris kutur haftaligi uchun tayyorgarlik boshlagandik. 40 ta ko'rinish bo'lishi kerak edi. Bu ko'rinishi 10 tasini men yaratdim. Bu kolleksiyada men tuyaqushlarni tuylaridan bir katta palto yaratdim. Bu paltoning ichida o'nga yarasha timsoh terisidan poyuslar masalan belbog'lar qilib, oyoq kiyimigacha o'zim chizib, yaratib ko'rsatdim. Buni 10 tasini keyin Collezione degan bir jurnalda Gavin Rajani kolleksiyasi degan chiqardi, lekin hamkorlikda qilganim uchun Paris couture haftasida buni ko'rsatishdi. Bitta dizayn yaratganda bir mana planetamizni aylanib chiqinglar. Deylik, Avstraliyaga bordingiz. Avstraliyaga borganingizda nimani, masalan, ilhomni qayerdan olishingiz mumkin? Kenguru, panda, da, masalan, bir-ikkita hayvonga keladi, masalan. Mana bo'pti. Kenguruni oldik, kenguruni masalan, qana qilib kostyumga aylantiramiz. Ya'ni bundan biz qanaqadir tuyli mato yaratishimiz mumkin. Lekin endi kenguruni o'zini yuziga qaraylik. Ko'zlar chiroyli, masalan. Endi buni qanaqa qilib biz kostyumda ishlatamiz? Printiga ishlatsa bo'ladi, qanaqa naqshlar, naqshlar qilib. Naqshlar bilan balki har xil hayvonlarni rasmini ham qo'yadi-ku. Mana sher qo'yishadi, to'g'rimi yoki leopard va deyshadi? Ha, xuddi shunaqa qilib kenguruni ham qaysidir balki qismlarini balki o'zini butun deycha qo'yib bo'ladi. Balki uni o'ziga xos ku kengurunni o'sha qop bilan oldidagi. Masalan, o'sha qopini masalan cho'ntaklar qilish mumkin. Bitta narsaga qaraganda har xil tomondan qarab ko'rsangiz, har xil narsa o'ylab topsa bo'ladi. Shvetsariya bilan sizni nima bog'lab turadi? Men 20 yil avval turmushga chiqib Shvetsariyaga ketdim va u yerda o'zim faoliyatimni davom ettirdim. Shvetsariyada bir ajoyib tekstil muzeyi bor. Bu tekstil muzeyiga men ko'p tez-tez qatnab turardim va o'zimizni ipeklarimiz to'g'risida ma'lumotlar yig'a boshlaganman. Shu ma'lumotlarni bir kun kelib yana menga foydasi tegadi dedim. O'zbekistonga O'zbek ipak sanoat uyushmasi bosh rahbari taklifi bilan kelganimda bu o'sha to'plagan ya'ni O'zbek ipagi, ya'ni sevganim uchun men o'sha Farg'onada tug'ilib, shu ipak ichida katta bo'lganim uchun o'zimga juda ham asqatdi. Shvetsariyada ma'lumot nimaga ko'p topdim? Chunki Shvetsariyani o'zi ham tekstil shahri, St. Gallen shahri va u yerda ipakchilikka ahamiyat berilgan. Biz mana yaqinda O'zbek ipak sanoati uyushmasidan delegatsiya bo'lib borib keldik va O'zbek ipagi va Shvetsariyadagi bir korxona Jakob Schlapfer degan korxona bilan birgalikda hamkorlik qilmoqchimiz. Bizi O'zbek ipagimizni ustida yanada yangiliklar yaratdi. Thank you.
xorijda amalga oshirgan tashabbuslaringiz. 2009-yilda birinchi ishlarim bu mehmonxonalarni forma kiyimlari ustida ijod qilishni boshladim va Jumeira grupasini masalan bir qator restoran, gostinitsalar, yangi mehmonxonalar ochilish munosabati bilan mehmonxona menejerlari bilan kelishilgan holda o'zimni chizgan rasmlarimni ko'rsatdim va Kempinski Dubai Palma degi mehmonxonani look deyiladi. Ya'ni mehmonxona ishchilarini o'sha kiyimlarini hammasini men yaratdim. Keyin 2009-yili Dubayda birinchi marta Fashion Forward degan moda namoyishiga tayyorgarlik boshlandi-da, meni taklif qilishdi. Yaratgan san'at asarlaringiz qimmatmi? Umuman olganda dizayn ishi bu juda ham qimmat ish. Mana yosh qizlarni dizaynerlari ko'ryapman, O'zbekistonda ham ko'ryapman. Dizayn deb yaratdim deb boshqalar qilgan ishi, masalan, kopiyasini olgan bo'ladi-da, boshqa matoda qiladi. O'shani qilib turib, yangi dizayn deb chiqarishadi. Keyin arzongina sotib olishadi. Lekin o'zingiz mashaqqat bilan o'tirib, qalam qo'lingizga olib, chizib, uni ustida masalan, bitta kiyim uchun masalan bir kunda chizish mumkin yoki bir oylab chizish mumkin. Bir oylab deganim bu kolleksiya. Masalan, 10 ta dona masalan o'sha tennis kostyum qilgan bo'lsam, buni ustida men 3 oy ishladim, izlandim, chunki uni matosini topishim kerak. Tennis musobaqasida sheyxa masalan tennis o'ynasa, terlamasligi kerak. Terlaganda u masalan xalaqit beradi ten harakatga. Bu matolarni Italiyaga borib qidirdim. Tikish bo'yicha masalan qimmat bo'lmasin deyishdi. U yo'l kira bular ham Italiyadan Turkiyaga ketdim. Turkiyada masalan sport tikuvchilar bilan ko'rishdim. Ulardan keyin yana Dubayga qaytdim. Bularning hammasi bir nimaga xarajatga aylanadi. Xarajatlar ko'paygan sari bu chizgan nimami bahosi ham qimmatlashadi. Lekin endi bozorga qarab turib o'zingiz taklifingizni berasiz. O'zimni bir sevgan bir mashg'ulotim bu moda bilan bog'langan bu stilizatsiya qilish. Ya'ni bizni chiroyli go'zal matolarimizni faqatgina oddiy taxlab qo'yib ko'rsatish emas. Mana masalan bu maniken ustida oddiy mato va ularni o'zini obrazlarini yaratganman. Bu ham bir ilhomlantiruvchi jarayon, chunki bu jarayonda ham masalan kelgan o'quvchilar, ya'ni matoni oddigina qilib ko'rish emas, matoni qanaqa nimada turda ko'rish kerak degan maqsadda stilizatsiya bilan shug'ullanamiz. Bu ham bir o'zi alohida mavzu va dars. Bu aksessuarlarni har safar men chet eldan tez-tez ketib qolaman. Shu vaqtda keyin o'ylab yuraman. Keyingi bir chunki yangilanib turish kerak davomli. Davomli yangilanishda yangilik bir yangi boshqa vid berishimiz kerak ko'rinish. Film bilan bog'langan ko'zoynaklar yoki aksessuarlar yoki bosh kiyimlar ko'rib qolsam, shularni to'plab yuraman. O'zbekistondagi missiyangiz.
O'zbek ipak sanoatiga ishga kirganimdan keyin xalqaro nima bor, savdo markazi. Bu Birlashgan Millatlar Tashkiloti qoshida hunarmand va dizaynerlarni yashash sharoiti, ish sharoiti, yaratgan mahsulotlari hammasini jarayonlarini bu etika nuqtai nazardan qaraganda shunaqa bir proyekt yaratildi. Xalqaro savdo tashkiloti qoshida. Bu proyekt masalan dunyo bo'yicha tarqalgan Birlashgan Millatlar Tashkilotining proyekti. Va Afrika davlatlari, Janubiy Amerika davlatlari, O'rta Osiyoda bu hozir juda ham rivojlandi. Va men hozir shu proyektni koordinatori bo'lib, meni bu ishga yana taklif qilindim va bu meni asosiy missiyam hozir O'zbek ipak sanoati qoshida dizayn bo'yicha vazir maslahatchisiman va undan tashqari xalqaro savdo tashkilotini qoshidagi etikali moda tashabbusini koordinatoriman. Yana qanday yangiliklar kiritish niyatidasiz? Masalan, Samarqand Buxoroga borsak, har birta turist doim bir xil narsa ko'ryapti-da. Hozirgi narsalar qanaqa? Masalan, keramikada borsangiz, bir xil yo'nalishda bir xil gul. Yoki masalan, chol kampir sotishadi agar ko'rgan bo'lsangiz, ular ham doim bir xil. Bir o'zgarish ko'rdilaring, mana 15-20 yil bo'ldi. Hech qanaqa o'zgarish men ko'rmadim. O'shaning uchun bularni ustida ishlashimiz kerak. Yoki deylik, o'ymakorlikda. O'ymakorlikda bitta uzor bor, o'sha motiv bor, qaytarilaveradi. Yo bo'lmasa papier-mashedan qilishadi-da miniaturalarimiz bor. Miniaturani bizi buyuk bekzodlar yaratgan. Lekin bizda bugungi kunda ham bekzodlar bor-ku. Buni yangilik qilib turib chiqaraylik. Shuni aytaman, men o'shaning uchun o'quvchilarga o'rtoqlar kelinglar. Yangilik bilan boshqa biz tariximizni yaratdik. Men yangi bir fikrlar tayyorladim. Samarqandlarga, Buxorolarga borganimizda, tarixiy o'sha obidalarni ko'rganimizda, ularda har birta masjidlarning ichida mihroblar yoki bizi ota-bobolarimiz yaratgan asarlarni biz bir yangilik bilan matoga o'tkazish kerak. Shular ustida yangiliklar ishlab boryapman va bir kolleksiya qilib tayyorlab qo'ydim. Buni hozir Shvetsariyada ishlab chiqarishga men harakat qildimda. Bular turli xil, masalan, kichkina sharflar bo'lishi mumkin, erkaklar uchun galstuklar bo'lishi mumkin, yosh bolalar uchun masalan, balkim kichkina bir ro'mol yoki ro'molcha yoki sumkachalar. Shuning uchun sovg'a salomlardan boshlasak, biz keyinchalik kattaroq bir majmualarga ham o'tamiz. Xorijda yoki yurtimizda mijozlar talabchan. Xorijda mijozlar talabchanligi qaysi tarafdan sifatga? Ekologiya tarafdan qaraganda 60-80-yillarni eslasak, bitta kiyimni masalan yillab kiyishgan. Bu degani bu ekologiyamizni yaxshi saqlashgan. 2000-yillarga kelganda bozor kiyimga to'ldi. Hamma yoq to'lib ketdi. Arzonchilik ham bo'ldi, to'g'risi. Chunki mana masalan Xitoy ishlab chiqarishni boshladi-yu va sintetika ko'payishni boshladi. Bu degani bizning planetamizni buzishni boshlandi. O'sha biz eski davrga qaytishni xohlab qoldik ekologiya tarafdan. Va bitta masalan kiyim olganda sifatiga qarab turib, yoki oyoq kiyim olsa, akasidan ukasiga o'tardi. Oxirgi vaqtlarda bitta oyoq kiyim olsa, bir yil kiyadigan bo'ldi. Nimaga? Chunki sifat yo'q. Hozirgi davr faqat sifatga biz qaratishimiz kerak. Oxirgi marta o'zingiz uchun nima xarid qildingiz? To'g'risini aytsam, men xarid qilishni uncha yoqtirmayman. Ya'ni o'zimni tanlagan ba'zi brendlarim bor.
o'sha brendlardan ba'zida olib turaman. Masalan, lekin deylik, har yilda sezonga qarab, trendga qarab men yurmayman. O'zim dizaynerman. Trendga qarab biz yaratamiz. Lekin o'zim masalan kiygan kiyimlarimni balkim 10 yil ham kiya olaman. Lekin qanaqa? Chunki stilni bilganim uchun uni men almashtirishni bilaman. Har safar biror kiyim kiysam, hamma o'ylaydiki, yangi olibdi deb o'ylaydi. Lekin men o'sha deylik trendda bu rang deb mana hozir periferi degan bir yangi rang chiqdi. Bu nastarin gulini rangi. Endi deylik mana 2022da shu rangni bir jozibalashtirib ko'rsatish kerak. Men bilamanki, men ilgari olgan kiyimlarimni ichida yoki ro'mollarimni yoki sharflarimni yoki oyoq kiyimlarimni, sumkalarimni ichida bu ranglar ham bor. Men bularni qo'llayman. Shuna qilib tabiatga yordam beraman. Ko'p sotib olmayman. Kolleksiyalaringizni qayerda ko'rish mumkin? Kolleksiyalarim asosan individual ravishda buyurtma beriladi va masalan, asosiy mani bozorim bu Yevropa, Germaniya, Shvetsariya, keyin undan tashqari Dubayda hozirgi bugunga kungacha mijozlarim, ya'ni o'z mijozlar mani o'zim yaqin do'stlarimga aylangan. Hozirgi kungacha masalan, yilda masalan kolleksiya qilib turib, jo'natib turamiz. Ramazon oylarida Dubay, keyin Abu Dabiga jo'natib turamiz. Ilgariga defilelar hozircha qilmayman, chunki ishim ko'pligi uchun ulgurmayapman. Dunyo bozoriga qanday chiqish mumkin? Yosh dizaynerlarimizni dunyo bozoriga chiqarishni bitta yo'li. Bular masalan, ya'ni modani trendi, tendensiyalarini emas, modani yaratishda to'g'ri yaratib turib, PR qilishda masalan yo'lini bilish kerak. Chunki to'g'risini aytsam, moda yaratish bu qimmat kasb. Va masalan, deylik bir kolleksiyani yaratdi. Bu kolleksiya dunyo talabiga javob beradimi, unga qarash kerak. Uni bilish uchun masalan, chet eldagi marketologlarni jalb qilish kerak. Ular bilan kelishilgan holda o'sha kolleksiya ularga jo'natiladi. Jo'natilganda ularni talabiga mos bo'lishi kerak. Talabni qo'yganda bu masalan o'sha yosh dizayner shunga javob beralishi kerak. Tikish sifati tarafida, qolip tarafidan, rang tarafidan va bugungi kundagi o'sha moda tendensiyasiga mos taraf. Ba'zida bo'ladiki, mana masalan deylik, bizni matolardan yaratilgan bir so'zanalarni va masalan qora ko'ldan yaratilgan paltolar bor. Buni bilasizmi, Amsterdamdagi Zazie Vintage degan bitta brend yaratdi. Ba'zida o'ylaymanda, masalan bizi yosh qizlarimiz ham hamma mahsulot o'zimizda qo'limizda, lekin aqli yetmadiki o'sha darajaga olib chiqib turib, o'sha Niderlandiyadagi dizaynerdaqa dunyo miqyosiga olib chiqsin. U nima uchun dunyoga chiqdi? Chunki marketologlar bilan to'g'ri ishni yo'lga qo'ygan. Lekin bu qimmat ish. Moliyaviy tomondan baquvvat bo'lsa, albatta dunyo miqyosiga chiqishi osonroq bo'ladi. Foydali blitz. Libosni ko'rkam qiladigan 3 muhim detal. Masalan, biri chiroyli bir kamar, oyoq kiyim, sumka. Bizda modest look deyiladi. Modest look deganda, masalan, taqinchoqlarga ahamiyat beriladi. Taqinchoqlarni ham har safar ham har xilini taqib bo'lmaydi. Deylik, taqinchoqingiz bo'lsa, unda sirg'ingizni masalan kichiroq qilish kerak bo'ladi. Yoki umuman hech narsangiz bo'lmasa, chiroyli bir katta kokteylni masalan uzuk taqishingiz mumkin bo'ladi. Sizga bildirilgan yuksak e'tirof.
bu Germaniyadagi Yutta degan bir ajoyib mijozim bor edi. U o'zi masalan faqat katta brendlarning kiyimini kiyadi, Dries Von Noten masalan. Keyin men unga atab bir o'zim yaratib berganman o'zbek bizi adrasdan 10 yil oldin. Sani kiyimini kiysam, men Dries Von Notenni qop ketgan deb bo'lgan deganda xursand bo'lganman. Orzuingiz eng katta mana orzuim dunyodagi bir katta bir defilida bir kolleksiyamni yaratib turib, undan keyin uje pensiyaga chiqardim qariganimda. Intervyuni uchta so'z bilan yakunlang. Hayotim doim moda bilan bog'langani uchun bu birinchisi moda. İkincisi illüstrasiya, üçüncüsü müzik. Faoliyatim bilan yaqindan tanishdingiz. Agar ijodim sizga yoqqan bo'lsa, shorumimizga tashrif buyuring.